Makaron ishlab chiqarish. Makaron ko'pchilikning sevimli mahsulotidir, lekin ular haqida qanchalik bilamiz? Ko'pchilik makaron Italiyada kashf etilgan deb hisoblashadi. Ammo shundaymi? Va baribir haqiqiy makaron nima? Makaron ishlab chiqarish uskunalariga qancha mablag' sarflashimiz kerak va qancha daromad keltiradi? Uning ishlab chiqarish jarayoni to'g'risida bugun bilib olasiz. Assalomu alaykum, sizlar bilan Zafar Times. Bugun makaron biznesi haqida video qilishga qaror qildik. Tayyormisiz? Unda boshladik. Ko'pchilik makaron iste'mol qilishni yoqtirishmaydi, chunki foydalari haqida o'ylab ko'rishmaydi. Makaron to'yimli mahsulotdir. Ushbu mahsulotning yaxshi navlarida juda kam kaloriya bor. 100 gram quruq mahsulotda 330 kilokaloriya, lekin tayyorlangan 100 gram faqat 80 kilokaloriya. Bundan tashqari bug'doyning pastasida ham deyarli yog'lar yo'q, 1% dan kam. Pastada juda murakkab uglevodlar mavjud. Quruq mahsulotning massasining 70% bunday karbongidratlar asta-sekin hazm qilinadi. Qonda shakar darajasi ko'tarilmaydi va ochlik hissi bizni uzoq vaqtdan beri tark etadi. U samaradorlikni saqlashga va ochlikni sezmaslikka yordam beradi. Shunday qilib, glyukoza rivojlanishi uchun tanada ishlab chiqariladigan insulinning regulyatsiyasi mavjud bo'lib, diabet, semizlik, arterial gipertoniya kabi kasalliklarga chalingan insonlar uchun, ayniqsa oshqozon-ichak tizimini buzganligi uchun muhimdir. Aytgancha, bu oziq-ovqat kuniga kamida bir marta Italiyada iste'mol qilingan. Bu degani Yevropaning boshqa mamlakatlariga qaraganda ancha past. Ularda oshqozonda asta-sekin shishib, uzoq vaqt davom etadigan, to'yish hissi beradigan multifilamentli tolalar mavjud. Uskuna instruksiyasi. Agregatda xamirning vakuum obrabotkasidan foydalaniladi. Bundan tashqari havoni tozalash aralashtirish bosqichida qo'llaniladi. Xamir qorish uskunasidan havoni olib tashlash, presslash zonasidan oldin oddiy non tayyorlash unidan sifatli makaron ishlab chiqarishga yordam beradi. Hattoki oqsil moddasi juda kam bo'lgan unlardan ham. PKPP texnologiyasida ishlab chiqarilgan makaronlarda mexanik qattiqlik, shaffoflik, tiniqlik va sarg'ish rang mavjud bo'ladi. Tayyorlangandan so'ng mahsulot parli obrabotkadan o'tkaziladi. Bu jarayon mahsulot sifati va ko'rinishiga yaxshi ta'sir qiladi. Press makaronni har xil konfiguratsiyalarda kichik bo'laklarga bo'lib beradi. Assortiment. Uskuna 100 dan ortiq matritsalarni o'z ichiga olgan. Bu makaronlarni turli xil ko'rinishda ishlab chiqarishga yordam beradi. Bu degani mahsulotlaringiz assortimenti juda ko'p bo'ladi. Sizga mijoz bo'lgan kishilar assortimentning yo'qligidan qaytib ketishmaydi. Pnevma qurilma. Liniya avtomatik tarzda ishlaydigan uskunalardan tashkil topgan. Shuningdek, elektron tarzda un va suvni dozalash tizimi o'rnatilgan. Bunaqa uskunaning o'zining mablag'ini qoplash muddati 1-1.5 yilni tashkil qiladi. Bu muddat ko'proq o'zingizga bog'liq. Marketing strategiyasini qo'llagan holda yaxshi reklama qilsangiz va mahsulotingiz sifati zo'r bo'lsa, bu muddat yanada qisqarishi mumkin. Uskuna ishlatish uchun juda oddiy. Avtomatik ishlash jarayoni yordamida operatordan faqat uni zapravka qilish va uni boshqarish talab qilinadi xolos. Uskunani bir kishining o'zi effektiv ravishda boshqara oladi. Tayyorlab bo'lgandan so'ng har bir o'rnatilgan uskuna haqiqiy ishlab chiqarishga yaqin rejimda sinovdan o'tkaziladi. Shuningdek, mustaqil ekspertlar tomonidan kontrol tekshiruvidan o'tadi. Hozirgi kunda 1000 dan ortiq liniyalar sotilgan va o'rnatib berilgan. Ishlab chiqarish jarayoni. Makaron ishlab chiqarish jarayonida quyidagi bosqichlarni o'z ichiga oladi. Qoplarni ag'darish uskunasi yordamida un mikseriga tushadi. Un mikseri pressning zarur komponentlari tarkibiga kirmaydi va alohida o'rnatib beriladi, lekin o'rnatishga maslahat beriladi. Bu uskuna har xil parametrlarda sortiga qarab unni aralashtirib berishga yordam beradi. Iste'mol qilishga yaroqli makaron ishlab chiqarish uchun mikser sizga zaruriy uskuna hisoblanadi. Shundan so'ng vintli konveyer un elakka unni yetkazib beradi. Un dispenserga markazdan ventilyatorli tornado va simli materialdan iborat pnevmatik uskuna orqali yetkazib beriladi. Jarayon so'rib olish sxemasi bo'yicha bajariladi. Siklon, ya'ni tornadodan un dispenser tomonidan ushlab olinadi va press bunkeri tomon yuboriladi. Un va suv dozatori statsionar o'rnatilgan pnevmatik elektron dozatsiyalash tizimi bilan ishlaydi. Suv tayyorlash sistemasi orqali dozatorga jo'natiladi.
Bu yuqori sifatli aralashtirish va presslash uchun zarur bo'lgan belgilangan haroratni saqlashga imkon beradi. Qurilma yopiq suv ta'minoti va ishlab turgan silindrli sovutish tizimi bilan jihozlangan. Bu suvni ekonom tarzda ishlatish uchun mo'ljallangan. Aralashtirish jarayonida makaron xamiri aktiv ravishda havoni chiqarib tashlab aralashtiriladi. Xamir massasi shnekni qabul qilish oynasi tomon harakatlanadi va shnekka yuborish momentida presslab chiqarishga tayyor bo'ladi. Bunkerdan kelgan xamir shnek kamerasiga tushadi. Shnek kamerasi bronza vintli kanal va sovutish kameralari uchun bo'shliqlar kabi maxsus konstruksiyalardan tashkil topgan. Jihozni ishga tushirilayotganda paragenerator'dan bug' olish uchun stakanni tezda isitish funksiyasi mavjud. Bir xil sovutish. Stakanning yuqori va pastki qismidan sovutish suvi ta'minotini alohida sozlash bir xil sovutishga erishish imkonini beradi. Stabilizatsiya panjarasini qo'llash xamirni aylantirish va tekislashdan oldin bosimni tenglashtirish imkonini beradi. Matritsadan o'tib, mahsulot siqib chiqariladi va ma'lum bir shaklga ega bo'ladi. Aylanadigan pichoq makaronni 50 mm-gacha bo'laklarga bo'lib beradi. Uzunligi pichoqning aylanish chastotasini o'zgartirish orqali moslashuvchan tarzda sozlanishi mumkin. Presslash komplektidan oldin asosiy tezlik regulyatori mahsulotning uzunligi va shaklini aniqroq sozlash va chiziqning bosish va quritish qismlarining mahsuldorlik nuqtai nazaridan muvofiqligini nazorat qilishga yordam beradi. Shundan so'ng makaronlar quritish xonasiga joylashtiriladi yoki bug' bilan ishlov berish moslamasining tebranish platformasiga yuboriladi. Bu bug' bilan ishlov berish moslamasining tebranish platformasi makaron tuzilishini yaxshilash, mahsulotning shishasimonligi va mustahkamligini oshirish uchun tavsiya etiladi. Tebranishni eksantrik val avtonom privodi bilan jihozlangan uskuna hosil qiladi. Makaron bug' generatori tunnelida sakrashlarda harakat qiladi. U yerda 5-7 soniya davomida issiqlik bilan ishlov beradi. Qozonchada suv isitish elementlari tomonidan 120 daraja Selsiygacha isitiladi. Quvurlar orqali bug' tunnelga kiradi va kollektordan chiqib makaronning tebranuvchi latogiga tushadi. Vibroblokdan chiqqandan so'ng makaron quritish shkafiga joylashtirish uchun patnosga tushadi yoki konveyer orqali to'g'ridan-to'g'ri avtomatik quritish kamerasiga yuboriladi. Endi makaron ishlab chiqarish liniyasini ko'rib chiqamiz. Uskunalar jamlanmasi. Xamir tayyorlab beruvchi mikser. Xamir tayyorlab beruvchi mikser materiali S304 zanglamas metaldan bo'lib, makaron uchun xamir, bug'doy uni, suv va qo'shimcha mahsulotlar tayyorlab beradi. 8-10 daqiqada 20 kg xamir tayyorlab berish uchun mo'ljallangan. Spiral konveyer. Bir shinekli ekstruder. Bir shinekli ekstruderda siz tanlagan qolip turiga qarab turli xil shakldagi makaronlar ishlab chiqariladi. Uskuna bilan siz xohlagan 4 xil shakldagi qolip qo'shib beriladi. Qo'shimcha qoliplar buyurtma orqali olib kelib beriladi. Ekstruder soatiga 100-120 kg makaron ishlab chiqaradi. Kesib beruvchi uskuna. Uskuna materiali S304 zanglamas metaldan ishlangan, soatiga 100-350 kg bo'lgan mahsulotni kesib beradi. Eltib beruvchi uskuna. Kesilgan makaronlar yangi dizayndagi 3 metrli eltib beruvchi uskuna yordamida konveyerli pechga yetkazib beriladi. Konveyerli pech. Konveyerli pech 5 qatorli konveyer lentadan iborat. Konveyerli sovutib berish moslamasi. Konveyerli pechdan chiqqan makaronlar konveyerli sovutib berish moslamasi yordamida sovutiladi. Qadoqlash uskunasi. Ushbu bosqichda tayyor bo'lgan makaron mahsulotlarining sifati nazorat qilinib, kerakli vaznlarda qadoqlanadi. Hurmatli obunachilar, ushbu makaron ishlab chiqarish liniyasining umumiy narxi 46800 dollardir. Makaron liniyasini ko'rib chiqish uchun Afex kompaniyasi ma'lumotlaridan foydalandik. Agar uni sotib olmoqchi bo'lsangiz, quyida berilgan telefon nomerlariga qo'ng'iroq qiling. Endi esa mini makaron ishlab chiqarish ekstruderini ko'rib chiqamiz. Ikkinchi uskuna. Ushbu uskunamiz mini uskuna hisoblanib, makaronni uy sharoitida bemalol ishlab chiqarishingiz mumkin bo'ladi. Bu uskuna bilan biz 3 kg gacha bo'lgan makaronni ishlab chiqarishimiz mumkin.
Bu uskunaning qulayliklaridan biri uyingizning bir kichik xonasiga ham joylashishi mumkinligidadir. Makaron ishlab chiqarishdan oldin uskunani tayyorlab olamiz. Avval shnekni joylashtiramiz. Shundan so'ng kerakli makaron qolipini tanlaymiz. Kerakli formani joylashtiramiz va qotiramiz. Aralashtiruvchi qurilmani joylashtiramiz. Uskuna deyarli tayyor. Makaron retsepti. Endi makaron retseptiga kelsak. Makaron ishlab chiqarish uchun bizga oddiy ingredientlar kerak bo'ladi. Bular un 1200 gram, suv 200 gram, tuxum 5 dona, tuz tabga qarab. Avval unni solamiz. Va mix knopkasini bosamiz aralashtirish uchun. Ushbu knopkani bosishimiz bilan 20 minutli timer ishga tushadi. Aralashish jarayonida biz tuxumni aralashtirib sekin-asta qo'yamiz. Unni hamma joylariga tegishi uchun. Undan keyin suvni sekin quya boshlaymiz. 20 minutdan so'ng endi xamirni qarab ko'ramiz. Xamir tayyor holatga keldi. Keyin lock knopkasini bosib, makaron ishlab chiqarishni boshlash uchun press knopkasini ham bosamiz. Endi har bir makaron turidan ishlab chiqarib ko'rsatamiz. Hozir lazanya 170 mm'ligini ishlab chiqarish jarayonida ko'ramiz. Tagliatelle 1 mm'li. Spagetti 1 mm'li. O'zimizga kerakli uzunlikni olib, pichoq bilan kesib olamiz. Spagetti 1,5 mm'li. Tagliolini 1 mm'li. Mana tayyor bo'lgan mahsulot ajoyib ko'rinishga keldi. Binolarni qidirish. Bo'lajak ishlab chiqarish ustaxonasiga qo'yiladigan asosiy talab bu bino. Texnologik liniyani o'rnatish va unni saqlash uchun kichik omborni jihozlash kifoya. Saqlash joylari uchun kamida 90 kvadrat metr ajratish tavsiya etiladi. Ishlab chiqarish binosi ijaraga sotib olingandan va unda bajarilgan ta'mirdan so'ng siz qog'oz masalalarini hal qilishni boshlashingiz mumkin. Hujjatlar. Ishlab chiqarish jarayoni boshlanishidan oldin sanitariya epidemiologiya xizmatidan ishlab chiqarish sertifikatini olishingiz kerak. Bu oziq-ovqat mahsulotlarini ishlab chiqarish uchun binolarning ishlashiga ruxsat beruvchi hujjat bo'ladi. Shuningdek, siz ijro etuvchi hokimiyat, ekologiya xizmati va o't o'chirish bo'limidan ruxsat olish uchun hujjatlar to'plamini to'plashingiz kerak. Bu tashkilotlar mutaxassislari bo'lajak ishlab chiqarish ustaxonasi joyiga boradilar. Shartlarning tasdiqlangan qoidalarga muvofiqligini o'rganadilar va xulosaga keladilar. Makaron ishlab chiqarish uchun uskunalar. Mamlakatimizda makaron ishlab chiqarish liniyasini olib kelish bo'yicha ko'plab yetkazib beruvchilar mavjud. Bular ichida Afex kompaniyasi Xitoydan eng zamonaviy va sifatli uskuna va liniyalarni olib kelib berishadi. Bu kompaniya narx, sifat va ishlash jihatidan eng ma'qul modelni tanlashingiz uchun bir necha uskunalar variantini taklif etmoqda. Bundan tashqari ehtiyot qismlar va shuningdek xomashyo masalalarini ham ushbu kompaniya orqali hal qilishning ilojisi bor. U yerda Xitoydan keltirilgan eng sifatli uskunalarni topishingiz mumkin. Tayyor mahsulotni sotishni tashkil qilish. Narxga kelsak, dastlab u raqobatbardosh va ishlab chiqarishning haqiqiy tan narxi o'rtasida oraliq bo'lishi kerak. Faqat shu tarzda sifatga zarar bermasdan aholi ishonchini qozonish va ishlab chiqarishni hajmini bosqichma-bosqich oshirish mumkin. Mahsulotlar to'liq sotilganligi sababli tayyor mahsulotlar turini spagetti, har xil turdagilarni bosqichma-bosqich ko'paytirish maqsadga muvofiq. Sotish usuli. Oziq-ovqat do'konlari, ulgurji omborlar bilan shartnomalar tuzish, chakana savdo tarmoqlariga yetkazib berishni tashkil etish, korxonalarga mahsulot sotish, masalan, restoranlar, kafelar, bar, oshxonalarga yetkazib berish, turli muassasalarga, bog'chalar, maktablar va yozgi lagerlar, makaron mahsulotlarini yetkazib berish bo'yicha o'tkaziladigan tenderlarda muntazam ishtirok etish. Video sizga foydali bo'lgan bo'lsa, obuna bo'lib, like bosishni unutmang. Hammaga rahmat.